Assalomu alaykum, sizlar YouTube'dagi Ahmadjon kanali tomoshabinlar. Sizlar bilan har doim birga Ahmadjon. Mana Anjonski, bu yerda har xil turlar bor, sizay va turkmanlar bor. Buxorodan hammasidan bor, uchganda ham bor. Videoda shoshilmasdan ko'rsanglar ko'rasizlar. Sotiladi hammasi. Mana shu ekrandagi boshda video boshida chiqqan nomlar shu akamizniki. Selat telefon kulağısla Andıcan ısbas kendi Bola salqin olaveram. Ha, tibilan tapalan ketdi. Bu qarnimni mantiqini sekin.